Assalomu alaykum. Shimoldan yog'iy kelar, talab qilib turonni. Ming asr ish bo'lsak ham bizga qo'shilmas qoni. O'rningdan qo'zg'al endi, Turkiy elning o'g'loni. Tulporingga qamchi ur, selday qalqi bovurim. Bizlardan shon sormoqqa vatan haqli bovurim. Ko'rib turganingizdek, bugungi mavzuyimiz qurboshlar, ya'ni istiqlolchilar haqida. Studiyamizga esa ana shu mavzu mutaxassislarini taklif qilganmiz. Xush kelibsizlar. Avvalo, sizlarni tili tomoshabinlarimizga tanishtirib o'tsak. Qahramon Rajabov, tarix fanlari doktori, professor. Avaz Yermetov, tarix fanlari doktori, professor. Dilnoza Jamolova, tarix fanlari doktori. Va so'nggi ishtirokchimiz Oybek Rashidov, tarix fanlari doktori, professor. Yana bir kere xush kelibsizlar deyman. Keling, mavzuni bevosita o'zidan boshlasak, ya'ni bilamizki, qurboshlar haqidagi ilk ma'lumotlar Turkiston muxtoriyatining qirg'inidan keyin boshlangan edi. Ya'ni shu harakatni xalq orasida vujudga kelishga nima sabab bo'lgan? Qaysi omillar? Qahramon aka. Endi biz tarixdan shuni yaxshi bilamizki, Turkiston muxtoriyat hukumatı 72 kun faoliyat ko'rsatgandan keyin 1918-yil fevral oyida o'sha paytda mintaqada yangi o'rnatilgan sovet rejimi, uni harbiy kuchlari bo'lgan qizil gvardiyachilar, dashno drujinalari tomonidan bostirildi. Bolsheviklar o'zini o'sha siyosatining asl mohiyatini sovet hokimiyatining birinchi kunlaridayoq ko'rsatgan edi. Shu paytgacha o'z milliy davlatchiligini tuzish uchun intilgan turkistonliklar, ular o'sha Turkiston muxtoriyat hukumati bu parlament yo'li bilan tashkil topgan edi. Endi hurriyatni, ozodlikni faqatgina qurol bilan qo'lga kiritish mumkinligini. Rossiya u imperiya, Rossiya imperiyasi bo'ladimi, Sovet Rossiyasi bo'ladimi, demokratik Rossiya bo'ladimi? Hech qachon Turkiston xalqlariga ozodlikni shundaygina berib qo'ymasligini tushundi. Xususan Qo'qon shahri biz oldin 3 kun, 6 kun deb yozganmiz, lekin keyingi tadqiqotlar shuni yaqqol ko'rsatyapti. Qo'qon shahri 10 kundan ziyod to'plardan o'qqa tutilgan o'sha 1918 fevral oyida. Bitta shaharni o'zida 15 ming tinch aholi vakillari halok bo'ldi. Bundan tashqari Qo'qon atroflarida ham 10 minglab odamlar halok bo'ldi. Mana shu paytda endi Turkiston muxtoriyat hukumatining tirik qolgan a'zolari, ularning harbiy kuchlari, bular juda ozchilik edi, chunki muxtoriyat hukumatiga vaqt ham fursat ham kam edi 2 oy ichida. Bular o'sha fevral oyining 20-chi chislalarida Qo'qon atrofidagi boshqa qishloqlarga chekindi hamda bu yerda Qizil gvardiyachilarga qarshi, dashnoqlarga qarshi, arman dashnoqlariga qarshi milliy ozodlik kurashini boshladi. Bu kurash istiqlolchilik harakati sifatiga tarixga kirdi. Harakat rahbarlari esa boya aytganingizdek qurboshlar bo'lgan. Qurboshlar oldin ham mavjud edi, lekin endi bu yerda bular 1918-yil fevraldan boshlab biz ularni harbiy qo'mondonlar sifatida bilamiz. Rahmat, Oybekka da qo'shimcha bor, marhamat. Sovet tuzumiga qarshi qurolli kurashni avj olishiga omillardan yana biri aynan o'sha Qizil armiyani Turkiston mintaqasida, ya'ni bosqinchiligining kengayishi, ayniqsa o'sha mahalliy aholini emin erkin e'tiqod qilishiga qarshilik qilishi, ya'ni ularning o'sha masjidlarimiz, madrasalarimizni garnizon sifatida foydalanishi yoki bo'lmasam ot ulovlarini saqlaydigan maskan sifatida saqlanishi, ya'ni o'sha musulmon aholimizni emin erkin e'tiqodiga qarshilik qila boshladi yoki bo'lmasam aynan o'sha savdogarlarimizni mol-mulklarini talash, ularni demak jonlariga qasd qilish bilan bog'liq xatti-harakatlar avj oldiki, bu o'z navbatida o'sha Qizil armiyaga, sovet rejimiga qarshi keng ma'noda qarshilik ko'rsatishga olib keldi va biron bir millat yo'qki, biron bir xalq yo'qki, mana shu bosqinchilarga qarshi tura olmasin. Baribir o'z ixtiyori bilan bosqinchilarga emin erkin demak taslim bo'lmaydi va unga qarshilik ko'rsatadi. Bu biron bir tarixda yo'q bu narsani ko'rishimiz mumkin. Mana shu omillar albatta sovet rejimiga qarshi aholini kurashga demak chorladi.
Rahmat. Bevosita o'sha Xo'qand o'liklar shahri degan mashhur ibora bir necha oynoma va ro'znomalarda ham chopilgandi, Ulug' Turkistonda ham, Al-Izoh gazetasida ham. Ya'ni shu qirg'indan keyin xalq tomonga yoki xalqdan kim qaysi tarafga o'tdi? Qanday o'yinlar vujudga keldi? Endi Xo'qand o'sha o'liklar shahri degan maqola aynan o'sha muxtoriyat hukumatı qonga botirilgan 1918-yil fevral oyining oxiri, mart oyining boshlarida Ulug' Turkiston gazetasida turkum maqolalar chiqqan. Bu bitta emas, bu bir qancha. Unga yaqin aynan o'sha turkum maqolalar shu nom bilan, sababi o'sha qirg'inning butun tafsilotlari ko'rsatilgan, keyin boshqa gazetalarda ham bosilgan. Endi bu yerda xalq kim tomonda? Bu xalqni o'zini qirib tashlayapti bu bolsheviklar. Ular va'dalar bilan kelgan edi. Oldiniga jadidlar ham ularning va'dalariga ishondi bir qismi. Ikkinchi tomondan muxtoriyatni e'lon qilgandan keyin Turkiston muxtoriyati hukumatini uni o'zini qirib tashladi. Bunday vaziyatda o'sha Behbudiy tomonidan, Munavvar qori tomonidan 1917-yilda o'rtaga tashlangan Fitrat tomonidan yana ham chuqurlashtirilgan haq berilur, olinmas. Ya'ni haqni, ya'ni ozodlikni, adolatni hech kim sizga bermaydi. Uni qo'lda qurol bilan kurashib olish mumkin degan tushuncha bo'lgandan keyin xalq o'z-o'zidan istiqlolchilar tomonida. Xalqni o'zi bu istiqlolchilar edi. Xalqni orasidan chiqqan o'sha qo'mondonlar, qo'rboshlar bular ham xalqni vakili edi. Keyinchalik kurash jarayonida u bir yil davom etmadi, bu kurash 2 yil emas, 17-18 yil davom etdi. Kurash jarayonida ayrim holatlar o'zgardi. Sovet hokimiyati ustalik bilan siyosat olib bordi. Keyinchalik u 20-24 yillardan boshlab sopini o'zidan chiqarishga intildi. Oldiniga qizlar safida bironta milliy millatimiz vakillari, ya'ni o'zbek, qozoq, tojiklar bo'lmadi. Ular Rossiyadan olib kelingan edi qizlarimga. To'g'ri, tatarlar bor edi, turkiy xalq bo'lsa ham, lekin ular ham Qozondan keltirilgan edi. Asosan yevropaliklar, slavyanlar edi, armanlar edi, yahudiylar edi. Ularga bosqinchi edi ular. Turkistonga kelgan, ular kelgindilar edi. Va bu yerda ularning vakillari 50 yildan buyon yashayotgan edi. Rossiyadan kelgan kelgindilar, ya'ni yevropaliklar. Ular kurash olib bordi. Shu jarayonda o'zbek xalqi boshqa bu yerda yashaydigan qozoqlar bilan, qirg'izlar, tojiklar, turkmanlar va boshqa o'sha tub xalqlar bilan bevosita qizlarmiyaga qarshi kurashga kirdi. Rahmat. Marhamat. Shu o'rinda men ham biroz fikrlarimni bildirib o'tmoqchiman. Haqiqatan ham milliy qo'rboshlar harakatining boshlanishi ning asosiy nuqtasi Turkiston muxtoriyatining tugatilishi bo'lsa-da, lekin o'zbek xalqi mustaqillik sevar, ozodlik sevar, erk sevar xalq bo'lgan, o'zini davlatchiligiga ega bo'lgan va mana shu 1865-yilda yo'q, Rossiya imperiyasi tomonidan bosqin boshlangan paytdan boshlab doimiy ravishda milliy ozodlik harakatlari bo'lib turganligini ko'rishimiz mumkin. Lekin bular shu sovet davri adabiyotlarida mustaqillikning dastlab 25 yilligi davomida xalq qo'zg'alonlari deb ataldi. Turli xil harakatlar, qarshilik harakatlari deb ataldi. Lekin ular aslida mana shu istiqlolchilik harakati edi. Va 1918-yil Qo'qon muxtoriyati tugatilgandan keyin hozir yuqorida aytib o'tdingiz. Qo'qon o'liklar shahri degan atamani paydo bo'lishi, aholi kimga ergashdi? Aholi kimga ergashadi? Aholi albatta hech kimga ergashmaydi. Aholi o'zini mustaqilligini, ozodligini xohlaydi. Mana shu paytda 10 minglab aholini qirg'in qilinishi yoki bo'lmasa o'sha hattoki qizil gvardiyachilar shunday yo'l tutdiki, o'zlarini bilan birga kelgan shifokorlar oddiy bir qiynalib yotgan oddiy aholiga yordam berayotgan paytda "Men shifokorman, mana meni belgim bor" degan paytda ham otib o'ldirilganligi. Bu esa xalqni nafratiga duchor bo'lganligi va natijada butun bir Qo'qon aholisini qo'lda qurol aslaha yo'q edi, qizil gvardiyachilarga o'xshagan. Sovet hokimiyatini arman dashnoqlari tomonidan kirib kelganga o'xshagan, lekin ular birlashishga harakat qildi. Ularga qo'shimcha yordamchi kuchlar ham yo'q edi. Va mana shunday qilib hozir yuqorida ustozimiz aytib o'tgandek, fevralda Qo'qon muxtoriyatini
Turkiston muxtoriyatini tugatish uchun boshlangan harakatlar mart oyiga kelib yirik bir harakatni vujudga kelishiga sabab bo'ldi. Va bu to'xtab qolmadi. 1920-yilga kelib endi Turkiston muxtoriyati tugatildi, milliy islohchilik harakatlariga qarshi doimiy harakatlar olib borildi. Va mana shu ayni damda Sovet hokimiyati Turkiston mintaqasini qolgan ikki hududini ham unutmadi. Buxoro amirligi va Xiva xonligini ham tugatishga harakat qildi. Va natijada mana shu Buxoro amirligi Xiva xonligini tugatib, ularni o'rnida go'yoki bir demokratik respublika tuzish uchun harakat qilish uchun bo'lgan harakatlar natijasida aynan mana shu hududlarda ham milliy istiqlolchilik, qo'rboshlik harakatlari vujudga keldi va bu bir yirik bir harakatga aylandi. Lekin bu harakat o'z davrida ham, o'zidan keyingi davrida ham bosmachilar harakati deb ataldi va biz birinchi navbatda qo'rboshlarni ajratib bo'lishimiz kerak, bosmachilarni ajratib bo'lishimiz kerak. Allaqachon ajratib bo'lindi, bu bo'yicha harakatlar boshlandi. Bu ishni Qahramon Rajabov qilib qo'ygan. Bugungi kunda ham ayrim davlat rahbarlari tomonidan mana shu milliy qo'rboshlar harakatini bosmachilar harakati deb bot-bot ijtimoiy tarmoqlarda yoki bo'lmasa katta minbarlarda chiqib aytishiga hayron qolaman. Bular o'zi chiqqan kitoblarni o'qiydimi? Turkiston qo'rboshlar degan kitobni o'qiydimi? Turkistonda milliy istiqlolchilik harakati degan kitoblarni o'qiydimi degan savol paydo bo'ladi. Biz birinchidan tarixchilar bosmachilar harakatini yoki bo'lmasa xalqni talovchilarni o'g'ri, kazzoblar tarixini yozmaymiz. Biz mana shu Sovet hokimiyatiga qarshi, Rossiya imperiyasiga qarshi kurashganlar tarixini yozamiz. Hozir o'sha Dinozaxon juda to'g'ri mulohaza aytdilar. Haqiqatan bu harakat boshlanganda hech qachon o'zini vatanining ozodligi uchun kurashayotgan insonlar, ya'ni sizni, bizni ota bobolarimiz o'zini bosmachi degan emas. Unda savol tug'iladi, ular o'zlarini kim deb atagan? Boya biz aytdik, harakat rahbarlari bular qurboshlar edi. Haqiqatan ular o'zini qurboshlar. Lekin harakat qatnashchilari o'sha Farg'ona vodiysida biz shuni yaqqol ko'ramiz, arxiv hujjatlari bor. O'zlarini o'sha istiqlolchi deb ataganligini, ayrim o'rinlarda mujohidlar deganligini, yoki beklarni yigitlari, madanbekchilar yoki Sher Muhammad bekchilar deganligini biz guvohi bo'lamiz. Bosmachi deb hatto Sovet hokimiyati ham bu harakat boshlangan 1918-yilda bu iborani qo'llagan emas. Unda ular Sovet rasmiy hujjatlari bo'ladimi, arxivlarda, matbuotda, rasmiy ma'ruzalarda bularni razboyniki, ya'ni qaroqchilar, banditlar, bezorilar deydi. Keyinchalik bu bizning tilimizda bosmoq degan o'sha so'z bor, bu fe'l. Shuni bular o'zbekchasi ularga ma'qul tushib, bu bosmachi, bosmachilik rus tilida ham qo'llanilishiga qulay bo'lgan basmachisto va basmachi. Shunda bu 1919-yil 20-yillardan boshlab bu harakatni bular bosmachi deb atay boshladi. Aslini olganda turkistonliklar emas, bu yerga bostirib kelgan Rossiya o'sha qizlar armiyasining vakillari, ular bosmachilar edi, ular bosqinchilar edi. Xuddi mana shu narsa Farg'ona vodiysidagi harakatni rahbarlari bo'lgan Madanbek tomonidan ham, Sher Muhammadbek tomonidan ham, Sovet hokimiyatiga yuborilgan bir qator maktublarda, qurboshlar tomonidan chiqarilgan turli xitobnomalar, da'vatnomalarda, xalqqa qilingan murojaatlarda o'z aksini topgan. Menimcha bu haqda Avazbek ham fikr aytmoqchilar. Marhamat. Aha, marhamat. Haqiqatan savoli mohiyatda kelib chiqadigan bo'lsak, o'sha va yuqorida qayd etilganidek, Turkiston muxtoriyati tugatilishi oqibati bu fojiali oqibati bu minglab insonlarni o'lim bilan bog'liq bo'lgan holat va yuqorida qayd etdingiz, bu haqda Ulug' Turkiston yoki boshqa ommaviy vaqt vositalarida qolaversa shu paytga tegishli arxiv manbalarida qayd etiladi. Men boshqa bir yana bitta jihatni aytib o'tmoqchi edimki, marhamat. Bilamiz, 1920-yillarning oxirlarigacha ham hali senzura o'zining butunlay izini qo'yib mukammallash kunga qadar shu paytda e'lon qilingan ko'plab matbuot materiallari qolaversa Yevropalik mutaxassislar, jurnalistlar tomonidan qayd etilgan materiallarda, kitoblarda ham bu shu davrda 1918-yil o'sha fevral voqealar oqibatida Qo'qon shahri o'liklar shahriga aylanganlik qayd etilgan. Bu biz uchun ham juda ham muhim. Sababi mahalliy matbuotdan tashqari xorijiy matbuot yoki bo'lmasa boshqa yevropalik aholi vakillari tomonidan buni qayd etilganligi bizga juda muhim. Haqiqatan ham bu jarayon juda murakkabligi bilan kechganligi,
Bu yukarıda kayıt etkilerimizdik. Başta bunlar 19-20 yıl geçe türlü nomlar bilen kalıverse. Şayka, Razboynik, bu yukarıda kayıt etkilerin nomlar kayıt etkilerin olsa, keyinçelik bu nom basmak fiilden alıp basma çıstı ve hatta ki Rus tılı gəxəm, ya ki başı tılar gəxəm, bu düşü tılda, hatta ki Sovet dağırda ularını bir kana kadar badi filmlerde, ya ki hücretli filmlerde onu bir tımsalıyam yaratıldı ki ularını körünüşü, ularını kiyinişi, ya ki ularını xatı hareketleri ham Allah da bir tımsal sıfatlı kayıt etliyenliği bu cereyanların cüda mürekkepli giden. Kala verirse Sovet Devleti'nin çiliğini Türkistan'da müstahkemlenmiş cereyanda genizisini oladığım bursak 1917 yıl birinci Noyabr'dan bağlı halatta Taşkent Sovet Hükümeti unutulgan bo'lsa, oradan 3 ay 4 ay o'tib, haqiqiy o'zini ko'rsatdi. Qaysi ma'nodaki bu Turkiston muxtoriyatining tugatilishi bilan bog'liq bo'lgan jarayonlardagi fojiali oqibatlar bilan bu izohlanadi. Bunda albatta qo'rboshlarimizni vatan uchun, vatan ozodligi uchun qilgan xatti-harakatlarini munosib baholanishi kerak bo'ladi va bu mustaqilliklarda o'zini haqiqiy munosib bahosini topdi. Sababi hammamizga ma'lum. Yaratılgan maktab natijasida o'nlab nomzodlik, doktorlik ve PhD statüsi himoya qilinganligi guvohi bo'lyapmiz ki, bu bilan bog'liq holatda ko'plab yangi hujjatlar ilmiy ma'lumotga kiritilyapti. Rahmat, mana suhbatimiz jarayonida shayka, harbiy qo'mondon, umuman harbiylar qatlamiga oid bo'lgan terminologiya ko'p ishlatilmoqda, lekin shu bilan birga ularning ta'minoti qanday bo'lgan, askarlari qanday bo'lgan, tizimli bo'lganmi yoki biror bir qishloqqa borganda o'sha qishloqdagi xohish iroda, shu mustaqillikka bo'lgan intilishdan kelib chiqib qo'shilib, keyin uzoqlashgan sari ular kamayib qay hollarda bo'lgan, ya'ni ularni tizimli ravishda ko'payib borganmi, kamayib borganmi? Marhamat, Oybek. Albatta, bu kurashda mana shu kurashuvchilar, qizil armiyaga qarshi kurashuvchilarning ta'minoti, qurol-yarog'i masalasi ham muhim masala hisoblanadi. Aynan dastlabki paytlarda mana Madaminbek qo'rbosh harakat olib borayotgan paytda qurol-yarog'larni o'zlari ishlab chiqarish, ya'ni to'plar, zambaraklar qo'yish, o'q dorini yasash, poroq yasash bilan bog'liq manbalar mavjud. Dastlabki paytlarda, lekin shu bilan birgalikda qo'shni davlatlardan qurol-yarog'lar olib kelish, asosan Afg'onistondan, xo'p, Erondan va Xitoydan. Bir minut. Men sal aniqlashtirib o'tmoqchiman, chunki haqiqatan juda harakatning o'sha mohiyatini ko'rsatadigan bir juda katta savolni o'rtaga tashladingiz. Bu savol oldin ham, hozir ham turli munozaralarga sabab bo'ladi. Harakatning boshida, ya'ni istiqlolchilik harakati boshlangan 1918 yil fevral oyida ta'minot juda og'ir edi. O'sha muxtoriyat hukumatining bor yo'g'i 2000 kishilik armiyasi bo'lsa, qo'shini uni yarmidan ko'pi, hatto ba'zi manbalarda 500 nafari qurollangan, 1500 nafari qurolsiz deyilgan. U qurollar ham u paytda oddiy qurollar, ov miltiqlari, berdinkalar bo'lgan. Harakatning dastlabki paytlarida istiqlolchilar qo'lida o'sha qizil askarlardan, qizil gvardiyachilardan tortib olingan qurollar bor edi. Keyinchalik Madaminbek harakatni mana 1918 yil oxirida rahbari bo'ldi. Keyin Sher Muhammadbek mana bu davrda Farg'ona vodiysida o'sha qurol-yarog' ishlab chiqaradigan turli zavodlar, fabrikalar ishga tushganligi aynan arxiv hujjatlari tasdiqlaydi. Sovet davrida esa asosiy urug'i yoki bularga Angliya yordam berdi, Afg'onistondan, Erondan, Xitoydan keldi. Aslini olganda chet eldan deyarli yordam bo'lmagan. Ozgina harbiy yordam Afg'onistondan bo'lgan faqat. Eron qanday yordam beradi? O'zi bu o'zi bilan o'zi ovora bo'lsa, Turkiya u dunyoning narigi tomonida bo'lsa, Turkiyaning o'zi bu paytda Yunonlarga qarshi, Angliyaga qarshi hayot mamot kurashiga kirgan edi. Xitoy o'zi mustamlaka bo'lsa va Afg'onistonda ham qachonki 1921 yilda Buxoro amiri Said Olimxon borgandan keyingina amir u yoqdan o'z mablag'i hisobiga qurol-yarog'lar sotib olib, uni ham asosan Buxoro hududiga jo'natdi. Farg'ona vodiysida esa bular asosan o'zini kuchi bilan harakat qildi. Keyinchalik eng muhimi bor. Bolsheviklarning o'zi qurol-yarog' sotgan. Bugun bu gapni aytsangiz, birov ishonmaydi. Qizil askarlarni o'zi qurol-yarog' sotgan. Mana shu qurboshlar istiqlolchilarga bu bir tomondan o'sha paytda yo Sovet hukumatı o'zini ilk tashkil topgan paytlarida yo poraxo'rlik botqog'iga, o'sha korrupsiyaga botganligini,
İkincisi, bunların özü, bana bunda oyunlar boya, numara kursatun boşta bu ibaranı işlattı, bana bu yerde bu cüda muhasuşadı bu ibaranı. Bana şimdi cüda mürekkep bir oyunlar kılgenliğini guvahı bulamız. Ben mesela Şer Muhammed Bey'in bana suratlarını ilan kıyamız, her bir formadı. Bu forma çetilden kemegen onya. Angliya'dan hiç kim onya forma alıp gel vermegen, ular Farg'ona vodiysida tikilgan. Rahmonqul Qurboshi bu Ash tumanida faoliyat ko'rsatgan. Bu Abdulla Qahhor asli Qo'qonda emas, Ashda tug'ilgan, mashhur o'zbek yozuvchisi. Ash hozirgi paytda Tojikiston hududiga o'tib ketgan. Mana shu Rahmonqul Qurboshi bu turk urug'iga, o'zbek xalqining turk degan alohida urug'i bor. Sheran Jo'rayev ham shu urug'iga mansub. Mana shu urug' vakillari yashaydi, mana shu yerda kiyim-kechaklar ishlab chiqaradigan fabrika bo'lganligi hujjatlariga keladi. Ash hududini Qizil Armiya ola olmasdan 1922-23 yillarda samolyotlar bilan, aeroplanlar bilan bombardimon qilib bu tog'li hudud va bu bularni keyinchalik qo'lga kiritganini bilamiz. Oybekjon, endi mana mulohazangizni davom ettiring, chunki harakatning boshlanishi bilan o'rtasi oxirida ta'minot masalalari har xil bo'lgan. O'zgar bo'lgan. Keyin soliq tizimi bo'lgan, uni mayli men hozir to'xtalib o'tirmayman. Bu albatta sağlıksız hiç qanday davlat yaşay olmaydı. Şu Afganistan'dan albatta ustozam aytib o'tdilar, Afganistan'dan o'sha qurol-yarog'lar keltirilganligi to'g'risida ham bazı ma'lumotlar var. Feruz Boboyev o'sha tarix fanlar doktori ilmiy darajasini olish uchun yozilgan dissertatsiyasida asosiy manbalar asosida ko'rsatib o'tadi. Asosan mana shu qurol-yarog' olib kelish masalasida ba'zi bir muammolar vujudga keladi. Aynan birinchidan o'sha harakat ishtirokchilari uchun qurol-yarog'larning birinchidan narxining qimmatligi masalasi o'rtaga chiqadi. Ikkinchi masala aynan qurol-yarog'larni o'sha chetdan olib kirish, ya'ni tashib kelish, transport masalasining yana bir o'rtaga ko'ndalang bo'lishi va aynan Markaziy Osiyo respublikalariga, ya'ni olib kirish, qurol-yarog'larni chegaradan ichkariga olib kirish masalasi ham muammo bo'ladi. Aynan shu paytda aynan Sovet hukumatı chegaralarni yanada mustahkamlash masalasini o'sha atoki pasport tizimini kuchaytirish tabiiy, chunki bu jarayonlar asosan 20-asr 20-yillarning o'rtalaridan kuchayganda ungacha chegaralar mustahkam qo'riqlanmagan. To 20-asr 20-yillarning o'rtalarigacha. Hattoki ayrim o'sha Sovet tizimini mustahkamlovchi nazorat organlari ham o'sha chegaralarni mustahkamlash, ruxsatnomalar, propusklar yoki o'sha pasport tizimi masalasini nazorat qilishni yanada kuchaytirishga harakat qilgan. Bu o'sha Ahmad Zaki Validiyning xotiralar kitobida aytadiki, Ahmad Zaki Validiy Chorjoydan Buxoroga kirishda chegarada o'sha pasportini tekshirganlik, ya'ni pasport hurriyat juzdoni deyiladi o'sha paytda. Hozir mana pasport deb aytamiz. Aynan nazoratni yanada kuchaytirdigan. Shu nuqtai nazardan o'sha qurol-yarog'larni olib kirish masalasi og'irlashgan. Lekin kurashuvchilar albatta qurol-yarog' nuqtai nazardan Qizil Armiyaga nisbatan yuqori emas edi. Ya'ni ular hattoki qilichlar, nayzalardan ham demak foydalangan, o'q-dorilar bilan birgalikda bu qurollardan ham foydalangan kurashda. Ta'minot masalasida albatta o'sha mahalliy aholimiz demak shularni ta'minoti bilan oziq-ovqat, kiyim-kechak, ko'rpa-to'shak bilan ta'minlaganligi demak manbalarda bor. Hattoki o'sha hozir ham ustoz o'sha Rahmonqul Qo'rboshini aytdilar, o'sha Namangan uyezdida hattoki 10% o'sha aholining daromadlarini aynan shu kurashga soliq sifatida demak olganligi yoki bo'lmasam Zarafshon hududida aynan Sovet tuzumiga qarshi kurashuvchilarni o'sha ta'minotida o'sha arpa bir botmon har bir qishloqdan yoki bo'lmasam 50 bog' beda, ya'ni ot uloqlar olinganligi va o'sha kurashni ta'minotida asosan mahalla oqsoqollari, aminlar mas'ul etib belgilanganligi ularni ta'minotiga manbalar shuni ko'rsatadi. Rahmat. 1900 faqat mahalliy aholi emas, ustoz, boylar ham, o'sha qo'rboshlar o'zlari ham oziq-ovqat ta'minoti masalasini. Yo'q, o'shada o'zlarida mahalliy aholi deyishni o'zi noto'g'ri. Birinchidan xalqimiz bu tub aholi bu yerda. Mahalliy degan iboralar endi bizda Sovet davriga singdirildi. Bu mahalliy aholi deyish kerak emas. Turkistonliklar, ya'ni o'zbeklar bo'ladimi, qozoqlar, tojiklar
Masalan, Sher Muhammad Begning xotiralari bor. Xuddi shu xotiralarga tayanib, keyin Ahmad Zaki Validi o'zining kitoblarini yozdi. Boy Mirza Hayitning asarlarida aynan Farg'ona vodiysida o'sha harakatni, istiqlolchilarni oziq-ovqat ta'minoti qanday bo'lganligi aytiladi. Sher Muhammad Beg boshchiligida men boya harakatning boshlanishini gapirdim da savolingizdan kelib chiqib, lekin 1918 dan to 1935 yilgacha bu narsalar tubdan o'zgarib ketyapti. Albatta. Chegaralar har xil bo'ldi, boshqa bo'ldi, ta'minot ko'paydi, ozaydi. Sovet hukumatı keyinchalik o'sha bu yerda yashaydigan dehqonlarga yengilliklar berib, ularni o'z tomoniga og'dirib oldi. Qizlarim ya safiga keyin 18-19 emas, 20-yil yozidan keyin o'sha bu yerda yashovchi aholi vakillari 30 ming kishi safarbar qilindi 1920-yil 8-mayda Frunzening qarori bilan. Bundan keyin o'zgaradi. Lekin o'sha Turkiston Turk mustaqil Islom jumhuriyati mana Sher Muhammad Beg tomonidan 1920-yilda tashkil qilingan. Mana shu jumhuriyatda aynan ta'minot bilan shug'ullanadigan maxsus bo'limlar borligi va Turkistonni o'sha 5 ta viloyatga bo'lib boshqarish lozimligi va har bitta viloyatni rahbarlari saylanganligi, ular qurboshlar oldiga hisob berganligi, kelajakda Turkistonda prezidentlik boshqaruvi bo'lishi masalalari ko'rsatilgan. Va buni endi yana ham kengroq aytish mumkin, lekin savollaringiz bilan juda ko'p hayajonlanib ketyapsiz, shuning uchun keyingi savollarga o'ting. Biz ham qisqaroq javob berishga harakat qilamiz. Rahmat, teletomoshabinlarga tushunarli bo'lish uchun keling boshlaymiz. Ya'ni 1918-yilda Farg'onada qurboshlarning birinchi qurultoyi tashkil etilgan edi. Va unga rais sifatida mulla yoki katta ergash qo'mondon Madaminbek va Sher Muhammadbek esa unga o'rinbosar etib tayinlangandi. Biz jadidlar haqida ko'p gapiryapmiz. Bu juda yaxshi. Ularning rejalari, g'oyalari haqida ma'lum darajada ilmiy adabiyotlardan ommaga o'tib borayotgan yaxshi. Lekin biz hali hanuzgacha qurboshlarning g'oyalari qanday bo'lgan, rejalari bo'lganmi yoki yo'q, yoki yo'qmi, tala topda bo'lib to'pilib, to'planib yoki tarqalib ketganmi? Shunga o'xshagan savollar ochiq qolmoqda. G'oya qanday bo'lgan? Qolgan yo'q. Bularga 35 yil davomida javob berildi. Faqat ommalashmadi. Ommalashmadi deyishingiz mumkin. Bu narsa keng targ'ib tashviq qilinmadi deyishingiz mumkin. Aslida bu masalalar bizni mana mintaqadagi qo'shni davlatlar, Turkmaniston bo'ladimi, Qozog'istonmi, Tojikistonmi, Qirg'iziston bo'ladimi, O'zbekistonda tarix faniga munosabat masalasi, xususan Sovet davri tarixiga munosabat masalasi aslida 1991-92 yillarda to'g'ri yo'lga qo'yildi. Bu masalalar o'sha nomzodlik dissertatsiyalarida yozildi. O'z davrida aytildi. Masalan, siz 1993-yil chiqqan O'zbekiston tarixi darsligini olib ko'ring, kechirasiz, 94-yil chiqqan qurboshlarning suratlari turibdi. Rano Yodgoruna Rajapova mas'ul muharrirligida O'zbekistonning Sovet davri tarixi birinchi marta darslik bo'ldi. 2000-yilda bizlarni Davron Aliyeva boshchiligidagi darsligimiz chiqdi. 2000-yil. 2017-da mening darsligim chiqdi O'zbekiston tarixi. 10-sinf. Bularning hammasida bular faoliyati yoritilyapti. Lekin u ommalashmayapti. Yetarli tarix tashkil qilinmayapti. Yoki bitta kitobda Madanbekning surati ketsa, uni ikkinchi nashrida Madanbek olib tashlanadi yoki Sher Muhammadbekning surati qo'yilmaydi. Endi men sizning savolingizga aniqroq javob beray. Bular maqsad nimasi bunday savolni qo'yilishini o'zi unchalik to'g'ri emas. Chunki agar ular maqsad mohiyati bo'lmaganda edi, orqasidan bir necha million kishini, 100 minglab kishilarni qanday ergashdilar edi? Shu savol to'g'ri savol berildi. Mavjud rejimga qarshi yana 1917-yil oktyabrda u Rossiyaning markazi Petrograd Moskvada 1917-yil noyabrda Toshkentda o'rnatilgan mavjud sovet rejimiga bolsheviklar diktaturasiga proletariat diktaturasi derdi u paytda qarshi kurash olib bordi. Siz tasavvur qiling. Tish tirnog'igacha qurollangan sovet Rossiyasi 17-18 bo'lmasa ham 20-21da. Masalan 1920-yilda sovet Rossiyasini qo'shini 5,5 million kishi bo'lgan. Tasavvur qilyapsizmi? 5,5 million kishi. Shundan 200 ming kishi, 181 ming 800 kishi Turkiston fronti ixtiyorida bo'lgan. Bu yerdagi mahalliy mana militsiya tizimlari bu yerda ovoz bergan, shu masala bo'yicha
en katta mutakası oturttular. Onlardan taşkarı çona atıredileri bulgen. Kinçalık kızıl kaltakçılar tutulgen. Veçike bulgen. Agipu bulgen. Enkidi bulunmalar. Onlardan taşkarı harbilerini uzu 1920 yılda 181.800 kişi böyle yaptı. Türkistan olurdu. Bularga karşı bu istiklalçılık hareketi kendi eklip 17-18 yıl devam etmektedir. Eğer kurbaşlar bu hareketini başkarmayan da onlar harbi komandan sıfatıdır. Eğer cedidler ve ulamalar bu hareketinin gayevi rahnaması bulmayan da, yani mafkurasını tayarlamayan da, bu hareket kendi eklip şunca devam etmektedir. Ben bu yılda uzur, iki ağız mahiyatını aitişim için bir kronolojiyeni aitama, 1918-1924 yıllar hareketinin birinci katta davri. Demek bu 7 yıl devam etti. Orta Osiyo'da milli hududu çekerenleniş 1924 yıl ahırda utkazılıp, ikide ittifaktaş, yani ikide avtonom respublika, ikide avtonom oblast, yani hazır ki bana şu mintaqadagi 5 de davlat upaytta, Sovet Respublikası tarzda tuzilgan paytda, yani 1924-25'te harakatning ikkinchi bosqichi, yani 1925-35 yilda bo'ldi. Mana shu paytda Sovet hokimiyati milliy hududi chegaralanishini o'tkazishga majbur bo'lgan jihatlardan biri ham bu harakatda Turkiston mustaqilligi uchun ozodlik g'oyasi turgan edi. Agar bu g'oya bo'lmaganda 100 minglab odamlar qanday qilib o'zini shirin jonini tikib kurashga boradi? Agar vatan himoyasi uchun masalan hozir biz kurashga borishga tayyormiz. Lekin mana bu soxta g'oyalar uchun, mana bu internetlarda chiqadigan nimalar uchun kim boradi o'zini hayotini masalan kurashga tikib? Bu yerda vatan ozodligi, vatan istiqloli eng asosiy narsa bo'ldi. Qurboshlar amolida, qurboshlar hayotida mana shu narsa ko'rindi harakatning rahbarlari sifatida. Endi buni mesela o'sha İbrahimbek misolida ham yo ko'p gapirdik bo'ya. Katta Ergash, Madam Bishir Muhammadbekni. Boshqa yana Buxorodagi Mulla Abduqahhor qurboshi yo Xorazmda Junayd Xon, yana bir qator boshqa sardorlar misolida aytishimiz mumkin. Menimcha fikrlarimizni Dilnozaxon davom ettirmoqchilar chamamda. Domla faqat 3-chi etapini aytib o'tishga ulgurmadilar, ya'ni 1918-24-25-35. Aniq milliy ozodlik harakatlari orqasidan aholini ergashtira oldimi, o'zini maqsadiga yetisha oldimi degan ma'noda shuni aytmoqchimanki, haqiqatan ham yuqorida juda ham to'g'ri fikrlar aytildi. Va yana shu o'rinda aytmoqchimanki, mana shu milliy qo'rboshlarni bu harakatni qurol kuchi bilan xalqni ortidan ergashtirib, milliy ozodlik uchun harakat qilayotgan bir paytda bizni jamiyatimizda, bizni Turkistonimizda yana shunday guruhlar bor ediki, ularni qo'llab-quvvatlab turdi. Bular birinchisi jadidlar bo'lsa, g'oyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlab, ularga yordam berib kerak bo'lsa. Ikkinchisi boylar. Bugungi kunda ham biz hali ham aynan mana shu Turkiston boylari masalasini keng ilmiy tadqiqot doirasida o'rganmayapmiz. Chunki bugungi kunda O'zbekiston Milliy arxivida, Davlat xavfsizlik xizmati arxivida ko'plab boylarimizni qatag'on qilinishiga oid ma'lumotlar bor va ularni tergov hujjatlari bilan tanishib chiqsak, ularni katta qismi mana shu qo'rboshlarni iqtisodiy jihatdan qo'llab-quvvatlaganligini ko'rishimiz mumkin. Shu o'rinda aytmoqchimanki, nafaqat mana shu bizni xalqimiz milliy qo'rboshlar, balki ularni ortidan butun bir xalq o'zini xalqini ozodligi uchun harakatga kirishdi va bu yo'lda o'zini jonini tikdi. Hozir ustozimiz birinchi davr haqida to'xtalib o'tdilar. 1900, ya'ni o'sha 24-chi yilgacha 18-24 va keyingisi 1925-35 yillarda. Bu harakat o'zi aslida 35 yillarda deb chegaralangan bo'lsa-da, lekin aslida biz 40 yillargacha bo'lgan ayrim hujjatlarni ko'ramiz. Ayrim joylarda baribir ham mana shu qo'rboshlar o'zini millatini ozodligi uchun harakat qilish uchun bir harakatga kelayotganligi uchun intilganligi, lekin ularni turli xil bo'xtonlar, ayblovlar bilan qamoqqa olinib, keyinchalik jismonan yoki butunlay yo'q qilib yuborilganligi masalalarini, qamoqqa olinganligi masalalarini ko'rishimiz mumkin va aynan mana shu bu istiqlolchilik harakatlari katta bir ikkita guruhga bo'lib o'rgansa-da, lekin mazmun mohiyati o'zgarmadi. Lekin Sovet hokimiyati tobora kuchayib bordi. Lekin bizni istiqlolchilarimiz esa o'z navbatida mana shu
Sovet hokimiyatini bosimi yoki bo'lmasa turli xil mana shu cheklovlar natijasida o'zini maqsadiga erisha olmadi. Lekin ular umrini, jonini, umrini mana shu vatan ozodligi uchun sarflaganligini ko'rishimiz mumkin. Shu Erik va Avazikka, keyin Oybekkaga bersam. Rahmat. Sizni shu qo'rboshlar, ya'ni bu harakat ergashtira oldimi degan savolingizga sal boshchiroq rakursda bir faktik material bilan izoh bermoqchi edik. Rahmat. Soluvchi mana 1920-yildagi kelgan paytda Sher Muhammad Bek boshchiligida boshlangan sa'y harakatlar ustoz tomonidan qayd etildi. Buni aytmoqchi bo'lgan fikrim shundayki, bu uyushganligini yana bitta bir nechta faktik materiallarimiz ko'p, shundan bittasini keltiraman. 1920-yildan boshlab Sovet Ittifoqi, ya'ni SSR oliy bosh qo'mondoni Kamenev maxsus shug'ullana boshlaydi. Shu paytgacha nima sababdan bu harakat bostirilmayapti? Shuncha Qizil Armiya, shuncha sa'y harakatlar va yuqorida qayd etilgan tergov guruhlari, butun Rossiya favqulodda komissiyasining bu hududdagi vakillari. Bitta misol, 1917-yil noyabrda tashkil qilingan favqulodda komissiyasi markaziy apparatida 10 kishi ishlagan bo'lsa, oradan 2 yil o'tib ularning soni salkam 2 mingta yetadi. Ularning maxsus ko'rinishda xuddi shu. Ular umumiy soni 100 110 mingtadan oshib ketadi. Bu Qizil Armiya haqida gap bormayapti, to'g'ri? Ularning maxsus shu aksiyon inqilobchilik bilan shug'ullanadigan maxsus tashkilot. Uni vakillik organlari ishladi. Nima sababdan 20-yilgacha chika 1920 natija bo'lmayapti degan holatda maxsus shug'ullanadi. Oliy bosh qo'mondon shug'ullanib turib, agar adashmasam 123 moddada iborat bo'lgan yo'l xaritasi. Bosmachilikka qarshi kurash instruksiyasini ishlab chiqdi. Bosmachilikka qarshi kurash bo'yicha biz hozir yo'l xaritasi deb qo'yamiz-ku endi. Qo'shtirag'i chiqdi. Bosmachilikka qarshi kurash instruksiyasi ishlab chiqdi. 123 modda. 123 bu 1923-yil iyun oylarida maxsus poyezd bilan yurdi. Gapimizni bo'ldim. Farg'ona vodiysida, Buxoroda yurib, mana shu instruksiyada maxsus guruhlarga atriyatlar tuzilyapti. Tasavvur qiling. Bu ovchilik qilish uchun o'rta asrlarda u shohlar tomonidan shikorni guruhlari emas. Turkistonliklarni, o'zbek xalqini, bu yerda yashaydigan boshqa xalqlarni qarishga mo'ljallangan genotsid siyosatini olib bordi Sovet rejimi. Lekin hali O'zbekistonda bunga hech kim baho bera olmaydi. Buni hali bahosini olgani yo'q. Bahosini olgani yo'q. Na yangi O'zbekistonda, na kechagi O'zbekistonda. Bu jarayonda fakt materiallarimiz ko'p. Genotsid ma'lum bo'ldi bu yerda. Ikkinchidan mana shu yerda bu maxsus qiruvchi otryadlardan tashqari maxsus uchar otryadlar tuzildi. Ular o'sha otlarga mingan holda o'sha qurboshi guruhlarini qirayapti. Undan tashqari bosmachilik bilan zararlangan deydi rayonlarini tekislayapti. O't va qilish bilan bo'ysindirish, ya'ni tinch aholi qo'llab-quvvatlaydigan bu butun Turkiston aslida shunaqa rayon edi. Hozirgi O'zbekiston qisman Tojikiston, Qozog'istonning janubiy qismi, Turkmaniston hududlarining katta qismi, ya'ni bu yerda harakat bo'layotganini ular bosmachilik bilan zararlangan rayonlar deydi. Ularning aholisi o't va qilich bilan bo'ysindirilsin deydi. Bu yerda aytayapmiz-ku, 100 minglab odamlar, millionlab odamlar bekor o'lgan emas. Keyinchalik mana siz aytdingiz boya, bunday narsalar bizda nima qilinmagan deb. Masalan, birinchi konslagerlar, ya'ni konsentratsion lagerlar ham Turkistonda tashkil qilingan sayt. 1918 ning oxiri 19-yillarda. Oradan 20 yil o'tgandan keyin Gitler Germaniyasi xuddi shunday konsentratsion lagerlarni Polshada, Sharqiy Yevropada, Germaniyaning o'zida, keyin Ukrainada tashkil qildi. Holbuki bolsheviklardan ulg'a olgan edi Gitlerni nasistlari. Aslida nasizm, bu milliy kommunizm degani. Xuddi shunaqa. Bolshevizm bu Rossiya sotsializmi, ularni o'sha kommunistik g'oyalarini ifodalaydigan partiyasini, ya'ni kommunistik partiyaning oldingi nomi bolshevizm. Keyin bu kommunizm bo'ldi. Albatta. Va biz shuni aytamizki, bu yerda kurash keskin ketdi. Bunday sharoitda yo dushman bilan birga bo'lingan. Ya'ni xoinlik, sotqinlikning hali bu masalalar juda o'rganilgan emas. Buni ham chuqur sabablari bor. Nimaga sotqinlik, xoinlik bizda chuqur o'rganilmadi qo'shni davlatlarga nisbatan? Juda murakkab masala. Sovet davrida o'sha sotqinlarning farzandlari boshqardi O'zbekistonni. Keyin ham boshqardi. Hozir ham ular kam emas. Bu yerda juda mulohaza bilan ish yuritish kerak. Shuning uchun ham bu istiqlolchilik harakati qurboshlar haqidagi asl haqiqat O'zbekistonning 36 million aholisiga yetib bormayotganining sababi shu. Tarixchilar bu
tarix instituti bo'ladimi? Milliy universitetdagi tarixchi olimlarmi yo respublikaning turli universitetlaridagi tarixchi olimlar imkoniyat doirasida ishlagan, avval ham ishlagan, bugun ham ishlayapti. Televideniya bu O'zbekiston tarix kanali juda katta ish qilyapsizlar. Uzr endi sen nima qilib borgan bo'lsam, mana shu uchun bu gaplarni ham aytishimiz kerak. Rahmat Davla. Obekada ham qo'shimcha bor edi, marhamat. Endi erk va ozodlik uchun avvalo yurtimizda bu ikki xil kurash, qurolli kurash bu ochiqdan ochiq qarshilik ko'rsatish sovet tuzumiga, ikkinchisi yashirin jamiyatlar tuzish, yashirin tashkilotlar tuzish, kurash ikki xil usulda olib borildi. Va ba'zi bir kadrlar deymiz, umuman mamlakatni tark etib boshqa hududlarga, demak, muhojirlikka ham o'tib ketishdi endi. Mana shunda qurolli qarshilik ko'rsatayotgan, sovet tuzumiga qarshi kurashayotgan kuchlar albatta yashirin faoliyat ko'rsatayotgan tashkilotlar bilan ham aloqa bog'lagan. Ya'ni aynan o'sha Milliy ittihod yashirin tashkiloti erk va ozodlik uchun mamlakatimizni ozod qilish, mustaqil qilish, sovet tuzumidan ajratib olish, Turkistonni birlashtirish yo'lida kurashgan Sadriddin Xon Sharif Xo'jayev boshchiligidagi o'sha Turkiston yashirin tashkilot avvalo o'sha boshqa qo'shni davlatlardan, demak, kuch olish, qurol-yarog' olish, aynan o'sha qo'rboshilarga yordam olish maqsadida, demak, maktublar bilan qo'shni respublika elchilariga, asosan o'sha Angliya davlatiga, o'sha Xitoyning G'ulja shahriga, demak, maktub bilan murojaat qilgan va Yaponiya elchisiga murojaat qilib, qurol-yarog' bilan ta'minlash, Farg'onadagi o'sha istiqlolchilik harakati, sovet tuzumiga qarshi kurashuvchilarni har tomonlama moddiy qo'llab-quvvatlashni chaqirgan. Lekin mana shu harakat ham Qizil Armiya tomonidan fosh etilgan. Bu yashirin tashkilotlar, ular demak, qo'lga olinganligi demak, o'sha Arab imlosidagi gazetada o'sha paytda o'zida davriy matbuotda e'lon qilingan inqilobiy so'roq rukuni ostida e'lon qilingan va ularni o'lim jazosiga buyurilgan, keyinchalik demak af etib, demak qamoq jazosi bilan almashtirilganligi Sadriddin Xon Sharif Xo'jayev bugungi kunda o'sha Qatag'on qurbonlari xotirasini yod etish davlat muzeyi tomonidan katta ishlar amalga oshirilayotganligi, ya'ni u tuzumga qarshi kurashayotgan yashirin tashkilot faollari, jadidlar, ziyolilarimiz, oydinlarimiz, taraqqiyparvarlarimiz bo'yicha demak juda katta ish olib borilayotganligi tahsinga sazovor. Endi bitta bunday mulohazada Oybek. Hozir aytganingiz haqiqatan Sadriddin Xon muftiy bo'lgan u, ya'ni Sharif Xo'ja qozining o'g'li bo'lgan Toshkent shahrida. Bu aynan Turkiston muxtoriyati tashkil qilingan 1917 noyabrda Milliy majlis raisligiga o'sha paytda etnik qozoq bo'lgan Shirali Lapin saylanadi, lekin Shirali Lapin qurultoy tugagan bilan Qo'qonni tark etadi. U aslida bolsheviklar bilan ham fikr bo'lgan. Mana uchun hozirgacha jumboq qanday qilib Shirali Lapin 1917 yil Toshkent Sho'ro-i ulamo jamiyatining rahbari bo'lganligi. Chunki u 1917 yil dekabr, 1918 yil yanvarda bolsheviklarga murojaat qilib, ular bilan hamkorlikda ish olib borishini o'zini bayonoti bor. Biz buni bir paytlar Murodulla Haydarov bilan e'lon qilganmiz Turkiston tarix kitobimizda. Aytmoqchimanki, o'sha Sadriddin Xon muftiy 1917 yil noyabr dekabrda Turkiston muxtoriyatining milliy majlisini boshqardi. U oldin ulamo, keyin taraqqiyparvar bo'ldi. Keyin Oybek aytganday, qurboshlar ichida faoliyat olib bordi, lekin matbuotdagi ko'p fikrlar bu to'g'ri emas. Sababi Sadriddin Xon faoliyati xalqqa bu kommunistik matbuot edi, Qizil O'zbekiston yoki o'sha paytda 18-yildan boshlab oldin Ishtiroq degan gazetasi bo'lgan, keyin Qizil O'zbekiston, boshqa gazetalar ham, chunki jadidlarning milliy matbuoti 18-yil to'xtatildi. Kuzida keyin u bir necha marta qamoqqa olingan, 20-yilda u amnistiya qilinadi, ikkinchi marta soqchini aldab qochib ketadi qamoqxonadan. Mana yaqinda ham bir qancha jinoyatchilar qochib ketdi-ku, bunday oddiy holat. U qamoqxonadan masalan mahbuslarning qochishi. Keyin u Afg'onistonga boradi. Uni yonidagi kotibi bu boya aytganimiz chekani xodimi edi, jizzaxlik u Bahrom Ibragimov edi. 20 yildan ziyod uni kotibi sifatida yurib, butun ma'lumotlarini beradi. Biz hozirgacha mana shu katta arxivdan shu ma'lumotlar
berilishini so'rayapmiz, lekin u bizga berilmagan. Bir paytlar sovet yozuvchilari buni olib, milliy qahramonlarimizni ilonlar, boshqalarni mana bu Boris Parmuzinga o'xshagan rus sovet yozuvchilari kitoblar yozdi va nihoyat 1946-yil Qandahorda o'sha kotib o'zini 20 yildan ziyod yilni ustozini, ya'ni aslida bunga qarshi nima qildi, zaharlab o'ldirdi. Sadullaxon Sharifxo'ja 1946-yil Qandahorda, ya'ni Afg'oniston hududida o'ldirildi. Bunday shaxslar, bunday nimalar ko'p yaqinda oqlandi. Lekin u yoqda o'ldirildi. Uni 20-yildagi amnistiya berilgan edi o'zi asli qamoqda. Bu yerda endi buni ikir-chikirni men aytishim mumkin, lekin hozir bitta shaxsni men gapiraman, keyin marhamat. Mana Dilnoza uni to'ldiradilar. Bu Nosirxon To'rani aytmoqchiman. Nosirxon To'ra Turkiston muxtoriyat hukumatini ma'ruf vaziri bo'lgan. O'zi Namanganda Qosonsoyda tug'ilgan. Bu ham qo'lda qurol bilan, ham qo'lda qalam bilan sovet hokimiyatiga qarshi kurashdi. Boya Oybek aytgandek, u ham o'sha bir qator yashirin jamiyatlarda faoliyat ko'rsatdi. Uni keyin Orenburgga 5 yil surgun qilishdi. Surgundan qaytib kelgandan keyin ham 1925-26da bir yashirin faoliyatda, keyin yana Farg'ona vodiysida qurboshlarga rahbarlik qiladi va 1929-yildami Dilnoza qo'lga olinishiga 30-mida. 29-yilda qo'lga olinadi. Hozirgi O'sh nimasida, Qirg'iziston hududida, O'sh okrugida. Eng qizig'i, Nosirxon To'ra bilan 100dan ortiq odam qo'lga olinadi Farg'ona vodiysida. Bular ulamolar edi. O'sha paytda bularni qo'lga olinganligi, ya'ni qamalganligi, bular ustidan tergov ketayotganligi, keyinchalik hukm chiqqanligi sir tutildi. Xuddi Munavvar Qori va sabdoshlari 29-yil qo'lga olinib, hamma narsa sir tutilganday to 1990-yilgacha, SSRning oxirgi kunlarigacha. Nosirxon To'rani sir tutish yana 30 yil davom etdi. Faqatgina 2 yil oldin o'sha Nosirxon To'ra va yana Ibrohimbek Qo'riboshi bir qator nimalar oqlangandan keyin uning delasi mana tadqiqotchilar ixtiyoriga berildi. Dilnoza shu adashmasam shu dela ustida ishladi. Bu yoqni kuni kecha doktorlik dissertatsiyasining himoyasi bo'ldi. Darvoqa adashmasam bugun sizning doktorlik dissertatsiyangiz tasdiqlandi. Men butun tarixchilar nomidan buni butun O'zbekistonga e'lon qilayotganimdan xursandman. Dilnozaxon. Mana shu Nosirxon To'ra faoliyatini mana shu jihatini bir ochib bersangiz. Hozir bevosita arxiv hujjatlari asosida. Nosirxon To'ra, Kamolxon To'ra haqiqatan ham bu dastlab diniy ulamo sifatida butun bir xalqqa tanilgan bo'lsa, keyin jadid maktabi asos sifatida ham tilga olinadi. Shu bilan birgalikda aynan mana shu Turkistondagi milliy qo'yboshlar harakatini qo'llab-quvvatlagan, ularga g'oyaviy rahnamo bo'lgan shaxs sifatida va uni o'g'illari ham aynan mana shu istiqlolchilik harakatlarida ishtirok etganligi bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati tarixiy hujjatlarida saqlanadi. Biz hozircha taqdirini aytdim. Hozircha buni 5ta jild tergov jarayonlari bor, tergov hujjatlari bor va mana shu tergov hujjatlarida aynan uni o'g'illari tomonidan qaysi hududlarda istiqlolchilik harakatida ishtirok etganligi va qamrab olganligi haqida ham ma'lumotlar bor. Bular ham bir yangi bir o'rganilish kerak bo'lgan tadqiqotlar bo'lib hisoblanadi. Endi aynan shu Nosirxon To'rani o'z haqida gapiradigan bo'lsam, Nosirxon To'ra ma'ruf nozir bo'lib ishladi Turkiston muxtoriyatida va undan keyin yuqorida ustozim aytib o'tgandek, u Orenburgga surgun qilindi. Orenburgga borgan payti o'zini atrofida o'ziga o'xshagan mana tatar taraqqiyparvarlari bilan yig'ilib, ular bilan birlashib, ularni bilan birgalikda mana shu aynan Rossiya imperiyasiga qarshi ozodlik harakatlarini davom ettirish kerak degan xulosaga keldi va Turkistonga qaytib kelgandan so'ng mana shu aynan Milliy ittihod tashkilotini Namangan shubasining rahbari sifatida bu 29-yilda qamoqqa olinadi. U bilan birgalikda 100dan ortiq yigitlar aynan shu ayblov bilan qamoqqa olinadi. Lekin ularda mana shu qamoqda ko'rsatilgan shu tergov materiallarini o'qiymiz. Ba'zan ustozga aytamanki, ustoz, men ayrim narsalarni o'qiganimda mulohazaga borib qolaman. Bu erinmasdan mana shu Rossiya imperiyasi amaldorlari
Cinayet bularını kuştunok içinde cinayetçi deyip ayıplaydıgeller. Erinmen şu savol cevablarını tüküp çıkan mı? Yok ki bölmese hakikaten bana şu savol cevaplarda bular birbirini hakikaten şu oçu bergen mi? Lekin bularını hüccetler bilen tanışış cereyonda şunu da yakılasaya geliş mümkün ki ular doymi ravişte kıynokka solingen iki yıl doğumda iki yıl doğumda kıynokka solingen azoplengen lekin bularını ağızdan birer ağız söz olamagen deyip öyleymen çünkü doymi ravişte özünü kuyluge boş döşü milli tuhut teşkilatını münavar kor abdurraştığın hatırlarını okuyende kuyluge kurol verip bitti kuyulu kuronge koyup insonni joni bitta ekanligi. U oilasi vatan uchun tikilishi kerakligi. Shu uchun o'zbek turk yigiti o'zini jonini doimiy ravishda vatan uchun berish kerakligiga biz qasamiyot qildirganmiz degan fikrlarini o'ylaganimda bu mana shu Sayyid Nosirxon To'ra Kamolxon To'ra o'g'li va uning 100 nafar yigitlari hech qanaqasiga ham bir-birini sotadigan darajada tergov bermaganligi va aslida bular o'ylab topilganligi va ular birin-ketin yo'q qilib yuborilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu hujjatlarni hozir ayrimlarini hatto bilmaymiz ham, hukmlarni topishni imkoniyati yo'q. Ular tirikmi, o'likmi, qanaqa jazo berilgan? Hatto mana shularni ham bugungi kunda ayrimlarini aniqlash imkoniyati mavjud emasdi. Bu faqatgina biz hozir Nosirxon To'ra, Kamolxon To'ra misolida ko'ryapmiz. Ularga yigitlarimiz, mana shu vatan uchun kurashgan qo'rboshlarimiz qancha bo'lishi mumkin? Mana Nosirxon To'ra, Kamolxon To'rani aynan qo'liga qurol olib jangga kirmagan bo'lsa-da, uni o'g'illarini mana shu kirgan ham jangga bir qancha jangga. Endi oz kamda o'g'illarchalik emas. Eng ko'p o'g'illari mana shu isqlochilik harakatlarida ishtirok etganligini ko'rishimiz mumkin-da. Va shundan ko'rishimiz mumkinki, bular doimiy ravishda o'zini mana shu vatan uchun jonini berishga harakat qilgan va bu yilda mana oxirida baribir Sovet hokimiyati tomonidan yo'q qilib yuborildi. Rahmat. Suhbat jarayonida shunday mulohaza paydo bo'ldi menda ham. Biz to'g'ri ustoz aytmoqdilar, ilmga kiritilgan, lekin ommalashtira olmayapmiz. Balkim ommalashtirishimiz uchun biz so'rovnomalar o'tkazmayotgandirmiz. Qorboshlar masalasida, ya'ni uni ommalashtirish so'rovnoma o'tkazish uchun birinchi navbatda bilim bo'lish kerak. O'zi ayrim masalan tarixchi mutaxassislar o'zi bir mana shu jarayonga xolis baho beramagan paytda o'quv jarayon, mana 94-yil, 2000 va 2017-yilda chiqqan o'quv darsliklaridagi farqlar, mana domlani o'zlari aytdilar. Bir safar Madaminbek rasmi paydo bo'ladi. Endi rasmlar boshqa masala bo'ladi. Siyosat o'sha davrdagi siyosat edi-da. Bu yerda savolnoma mening nazarimda hech narsani anglatmaydi. Bu yerda boshqacha usullarni qo'llash kerak. Marhamat. Eng avvalo bular haqidagi tadqiqotlar, kitoblarni ko'proq chiqarishimiz kerak. Filmlar olinishi kerak. Masalan, filmlar. Biz bir paytlar o'zbek filmini bosmachi film deganmiz. Sababi Sovet davrida o'zbek film bosmachilik haqida shunaqangi filmlar oldi. Mana mustaqillikning hozir 34-35-yili bo'layapti. Birorta film olindimi 35 yil ichida? Shu istiqlolchilik harakatini mohiyatini ochib beradi. Yo'q. Ikkinchidan, shunday filmni olishga layoqatlimi bizni o'zbek filmdagi ijodkorlar? Bu juda o'tkir savol bu. Biz Amir Temurni qanaqa film olib dunyoga sharmanda bo'ldik. Kechirasiz. Bu bitta jihatdir. Ikkinchidan, Sovet davrida kommunistik mafkura qon-qoniga butun vujudiga singib ketgan insonlar ko'p. Men o'zimizni o'rta yoshli avlod vakillarini, katta yoshli, mendan ham kichik bo'lgan avlod vakillarini ko'zda tutayapman. Xayriyatki bugungi yoshlarimiz bu illatdan xoli, ya'ni ular istiqlol davrida, mustaqillik yillarida tug'ildi, endi ayrimlari bor, ba'zi bir bachchalar. Bunday ishlarni qiladigan, uni nomini aytmasam ham tarixchilar yaxshi biladi, bunday insonlarni, bunday bachchalarni ular bor. Aytmoqchimizki, mana shu kitoblar yetib borishi kerak. O'zbekistonda 36 million kishi yashasa, masalan, yaqinda Dilnozaxonning kitobi 200 nusxada chiqdi. Mana bu Turkiston muxtoriyat tarix kitobim bilan Turkiston qo'rboshlari mana kitobim 2000 nusxada chiqdi. Bu endi 36-37 million odam uchun ko'pmi? Ozmi? Oz. Oz deganda ham ming marta oz. Va bu kitoblar yetib boradimi degan savol. Ular Toshkentda faqat tarix instituti doirasida yo milliy universitet doirasida qolayaptimi? Viloyatlardagi tarixchilar, oliy o'quv yurtlari, kutubxonalarimizni yo'qotdik-ku biz. Bir paytlar Karimov rejimi davrida 2000
9-mi 12-nchi yillarda respublikadagi barcha kutubxonalar Alisher Azizxo'jayev degan bir yugurdagi bor edi. O'sha tomondan yo'qotilgan. Faqat O'zbekistonda 14 ta kutubxona qolgan. Har bitta viloyatda bittadan kutubxona. Tasavvur qilasizmi? Hali ham 2017-18-yillarda kutubxonalarni tiklash jarayoni boshlandi. Bu kutubxonani kitob bo'lmasa qanday qilib bilim olish mumkin? U paytda kutubxonada faqat Lenin Stalinning asari emas. Xalqimizni ming yillar davomida yaratgan o'sha Ibn Sino, Beruniy, Navoiyning asarlari ham saqlanar edi. Biz bularni endi Navoiyning asarlarini yo'qotmagandiru, kimdir uyiga olib ketgan bo'lsa kerak, makulaturalarga topshirildi. Men guvohi bo'lganman. Toshkent davlat universiteti tarix fakulteti kutubxonasidagi kitoblar qanday makulaturaga olib ketilganligini. Men o'zim shaxsan guvohi bo'lganman 90-yinchi yillarning o'rtalari oxirlarida va boshqa joylarda. Demak, kitob o'qish madaniyati, buni chop etish. Hozir puli bor odam kitob o'qimaydi, kitob o'qiydigan odamda pul yo'q. Buni ham o'ylab ko'rish kerak. Va nashriyotlarga qandaydir imtiyozlar berish. Menimcha yaqinda bolalar adabiyotida 5 yil soliqdan ozod qilindi. Xuddi mana shu narsani tarixiy kitoblar, xohlagan tarixiy kitob emas, tegishli nimalardan, ilmiy kengashlardan o'tgan taqdirchilar ko'rib bergan. Ko'rib bergan tegishli ilmiy tashkilotlar tavsiyasi bilan chop etiladigan kitoblarga ham shunday imtiyoz berish kerak deb o'yladim. Kuni kecha O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida mening birinchi kitobim loyihasini taqdimoti bo'ldi va u yerda zomin seminarida qatnashgan minglab yoshlardan tanlab olingan 25 ta ijodkorni taqdirlashdi va taqdirlash marosimida Xurshid Davron chiqib bir so'zni aytdi. Shoir va shoiralar, sizdan iltimos qilaman, vatan haqida sovuq gaplarni yozmang. Siz, ya'ni Zulfiyachilar degan nomni ham tilga oldilar, ustoz. Hadi vatan haqida yozmanglar. Vatan bu ona kabi. Onangiz haqida siz soxta, to'qima narsa yozmaysiz-u. Uyushmani a'zoligiga kirish uchun yoki uyushmani diqqatdan tortish uchun vatan haqida yozmoqdasizlar. Va u o'xshamayapti, chunki u sovuq gaplardan iborat bo'lib qolmoqda. Xuddi shunga o'xshagan holda soxtalik yillar davomida ba'bir ajralib chiqar ekan. Ba'bir ajralib ani oq-oqiga, qora-qorasiga. U to'g'ri, endi bu mulohazalar u Xurshid Davronning fikrlari, men u kishini hurmat qilaman, endi bilmadim bu qanday holatda bu mulohaza aytilgan, u yoqni bu subyektiv qarashi. Lekin men fursatdan foydalanib so'nggi yillarda mana shunday tarixiy kitoblarni chop etayotgan aytmoqchi bo'lganim, fan nashriyotiga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Rahmat, fan nashriyotining rahbariyatiga ham minnatdorchilik bildiramiz. O'zbekiston tarixchilik kanali jamoasi ham nomidan, chunki aynan so'nggi yillarda fan nashriyoti tomonidan juda ko'plab ilmiy kitoblar nashr etilmoqda. Shu bilan birga ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetmoqda. Shuning uchun qisqa xulosaviy fikrlarga to'xtalib o'tsak, bilasizlar, ko'rsatuvdan oldin ham 25 ga yaqin savolim bor edi, lekin ulardan 3dan 1 qismini berishga ulgurdim, xolos. Boshda bu mavzuga qo'l urganimda ham bir ko'rsatuv doirasida bu narsani amalga oshira olmasligimizga barchamizni ko'zimiz yetgan edi va yangi yil oldi bu mavzuga qo'l urishga va rahmat deb qolamiz shaxsan Qahramon Raja Qahramon ustozimizga, chunki shu ko'rsatuvga rozi bo'ldilar. Vaqti tig'iz bo'lishiga qaramasdan va shu ko'rsatuvni tashkillashtirishga ham. Shuning uchun ustoz, sizdan boshlasak, qisqa xulosaviy fikrlar. Umuman Turkistondagi o'sha qurboshlar rahbarlik qilgan istiqlolchilik harakati bu mening fikrimcha jahon tarixida misli ko'rilmagan muazzam bir harakat. Chunki bizning ajdodlarimiz 17-18 yil davomida o'z davrida dunyoning ikkinchi qudratli davlati bo'lgan oldin Sovet Rossiyasi keyin SSRni harbiy kuchlariga qarshi kurash olib borgan ekan. Va bu kurashda ular asosan, ta'kidlayman, asosan o'zlarining ichki imkoniyatlariga suyangan ekan. Tashqi yordam deyarli bo'lmaydi. Boya aytdik, faqat Afg'oniston deb. U ham juda oz miqdorda, uni aytishim o'zi kam. Va juda katta qurbonlar bergan bo'lishiga qaramasdan, masalan, hozirgacha janglarda yo'qotilganlarni men taxminiy hisob-kitoblar qildim. 1 milliondan ortiq kishi halok bo'ladi. O'sha bevosita janglarda. Ocharchilik yana 1.5 million kishining hayotini olib ketadi. Muhojirlikka jo'nab ketishadi bir necha million kishi. Va Turkiston aholisi juda kamayib ketganligini biz urush yillaridan oldingi raqamlarda ko'ramiz.
İkinciden bu halkımız yuragida, O'zbek halkı yuragida o'sha doim ozodlikka intilish urug'ini sepdi. Biz mesela 1991-yilda O'zbekiston mustaqilligi tinch yo'l bilan qayta tiklangan bo'lsa, e'lon qilingan emas, qayta tiklandi mustaqil. Biz oldindan mustaqil davlat bo'lganmiz, ming yillar davomida. Mana shu ajdodlarimiz to'kkan muborak qonni beqiyos hissasi bor deymiz va bugun bizning burchimiz bu qurboshlarni, istiqlolchilarni hurmatini joyiga qo'yish, shu paytgacha qilmagan ishlarimizni qilishimiz va bunga o'ylaymanki yangi O'zbekiston rahbariyatini va bugungi muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning siyosatlari natijasida erishayapmiz va bunday ko'rsatuvlar ham 4-5 yil oldin bo'lmasligini yaxshi bilasizlar. Va bunday kitoblar ham so'nggi yillarda chiqishini, Ibrohimbek Qo'rboshining oqlanishi, yostiqday kitoblar chiqdi Ibrohimbek Qo'rboshi haqida. Aynan O'zbekistonda chiqdi. Men shunday o'ylayman. Rahmat. Haqiqatan ham to'g'ri qayd etdingiz. Juda qisqa fursatda bu masalani yorish juda ham qiyin, lekin xulosa fikr shundayki, bu 1918-yildan 35-yilgacha davom etgan turli davrda, turli hududda, turli ko'rinishda, turli darajada davom etgan bu harakatlar, qarshilik harakatlari juda murakkab vaziyatda kechganligi. Unda birinchi navbatda shu hududda yashayotgan oddiy aholi ham juda katta talafot ko'rganligini qayd etsak, bu jarayonlarni ochiq-oydin gapirish, qolaversa keng ta'rif qilish bugungida muhim masala hisoblanadi. Rahmat, marhamat. Turkistondagi qo'rboshlar harakati bu mustaqillik uchun, mustaqil davlat tuzish uchun bo'lgan qurolli harakat bo'lib hisoblanadi va bu harakatni yirik namoyandalari deymizmi? Ularni namoyandalarini ortida turgan yigitlar deymizmi? Bular o'sha vatan ozodligi uchun, millat ozodligi uchun, til, din ozodligi uchun kurashgan bizning haqiqiy fidoylarimiz edi va bugungi kunda ham mana shu masalalar hali to'liq o'zini yechimini topmagan, undan ortiq dissertatsiyalar himoya qilingan bo'lsa-da, mana shu aynan har bir kerak bo'lsa, bugun jadidlarni alohida-alohida o'rganish bo'yicha topshiriqlar berilayotgan bir paytda, men o'ylaymanki, Turkiston qo'rboshlari ham alohida-alohida tadqiqot sifatida o'rganilishi, bu albatta bizni o'zbek xalqi va davlatchiligi o'rganish jarayonida, tariximizni o'rganishimiz jarayonidagi va uni tadqiq qilish jarayonidagi muhim vazifalardan biri bo'lib hisoblanadi. Rahmat. Oybek aka, marhamat. Bu kurash albatta besamar ketmadi. Bu kurash o'sha markazda ham, inqilob markazida ham, Rossiyaning o'zida ham o'sha paytda Sovet hokimiyati tomonidan alohida nazorat sifatida olindi, alohida yangi front sifatida qaralgan bu kurashga. Shu o'ylaymanki, mana shu ozodlik uchun, mana Mo'g'ullar davrida ham ozodlik uchun kurash bo'ldi, Jaloliddin Mangiberdining haykallari qo'yildi. Bu Sovet tuzumi davrida ham mana shu erkimiz uchun, ozodligimiz uchun, mustaqilligimiz uchun kurashgan mana shu fidoilarni albatta hurmatini o'z o'rniga qo'ysak, yanada yosh avlodni o'sha vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga munosib o'rin katta ahamiyatga ega deb hisoblayman. Rahmat. Bugungi mazmunli va ma'lumotlarga boy bo'lgan suhbat uchun mutaxassislarga, teletomoshabinlarimiz va jamoamiz nomidan minnatdorchilik bildiraman. Xush kelibsizlar. Kirib kelayotgan yangi yil barchangizga qutlug' kelsin. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, siz bilan biz 2023-yilni tarixiy savol ko'rsatuvining so'nggi sonini ko'rib turibmiz. Agar sizda ham O'zbekiston tarixiga oid yoki mintaqamiz tarixiga oid biror bir yangi ma'lumot bo'lsa, jamoamiz doim hamkorlik qilishga tayyor. Zero tarixiy savol ko'rsatuvi va O'zbekiston tarixi telekanalidagi barcha ko'rsatuvlar yangiliklarga ochiq. Ko'rishguncha, omon bo'ling.